Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi заказ darvozamizni To'rtko'l tumanidan kelib установка qildik. Bu darvozamizni размер ine keladigan bo'lsak, eni 3.10, balandligi 3.40 variantda bo'ldi. Dubay лист dan ishladik. Ножовка lari qora ножовка dan bo'ldi. Bu yera ikki dona demir eshik o'rnatdik. Bir darvoza, bir dona eshikni. Ko'rib turganlaringizdek. Darvozani teglari shu bo'ldi. Qullaplari подшипник li, российский qullabdan qilib berdik. Darvozani bahosini 1 million 250 ming so'mdan шумка li variantini ishlab berdik. Замок larına keladigan bo'lsak, замок lari Frida original замок. Toza chiqqan замок danmi? Qullaplari российский qullabda bo'ldi. Eshigimizni doim краска so'yib berdik. Darvoza ножовка larini ko'rib turganlaringizdek qora ножовка da bo'ldi. Краска lari dim original. Shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Bu darvoza больница yoqqa ekanlikdan To'rtko'l tuman shahrining больница yonida. Bu yon tarafda больница dan kelaverish yo'ldan. Internetdan ko'rib заказ etgan ekan og'am. Yana shuning uchun chiroyli chiqarib berdik. Bu yon tarafda eshigi. Eshiklar ham chiroyli bo'ldi. Buni eni 1.20 bo'ldi, baland 2.40. Bir-birini yarashib turadi. Sipakdan sizlarni ko'rishingiz mumkin. Ekranda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Shunday eshiklar kerak bo'lsa, заказ qilaverasizlar, garantiyalatib ishlab beramiz.